gidrolizki boshqaradi o'zini knopkalar bor. Mashina qo'ygandan keyin mashinani tortib qotirib qo'yishga. Xuddi shunday. 4 ta pastga, 4 ta yuqoriga joylashtirsa bo'ladi. Bu rычаг shu bilan boshqariladi. 6 ta rычагimiz bilan. Ko'p katta gabarit ham qaytish qiyin bo'ladi. O'sha uchun o'zini ichiga tortib oladigan silindr bor. Rusolda emas, padushkada bo'ladi. Assalomu alaykum, hurmatli China Motors kompaniyasining obunachilari va kuzatuvchilari. Esingizda bo'lsa, tamojniyada turgan avtovozimizni, ya'ni treylerimizni ko'rsatib o'tgan edik, yetib keldi deb. Hozir buni xaridorlarga, o'zimiz sotib olgan odamlarga topshiryapmiz. Xo'p, hozir buni qisqacha obzorini o'zimizni avtomexanikimiz Bekzod aka bilan birga qilib beramiz. Assalomu alaykum Bekzod aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Ravatingsiz. Xo'p. Assalomu alaykum China Motors obunachilari. Mana bugun avtovoz ishqibozlar uchun avtovozimiz tushuntirib o'tamiz. Bekzod aka, qarang. Nimada savollaringiz bo'lsa, javob bersiz. Bo'ldi. Bekzod aka, bu, xo'p, avtovozimizni nechta mashina ketadi bunga? Bu avtovozimizga 4 tadan 8 ta mashina bemalol yengil mashinadan joylashtirsa bo'ladi albatta. 4 ta pastga, 4 ta tepaga. Bu endi albatta o'sha o'zini mashinani katta kichkinaligiga ham bog'liq. Shunday. Hozir sotuv mashinadan 4 ta pastga, 4 ta yuqoriga joylashtirsa bo'ladi. Shunaqa. Hozir sotib olgan odamlar bilan ham gaplashdik. Ular to'g'risi hozir biz intervyu bermaymiz. Endi biz ham oddiy ishchimiz, bu narsalarni endi rahbariyat bilishadi. Rahbariyatdan bexabar bu narsani intervyu bera olmaymiz deyishdi. O'shaning uchun o'zingiz bilan gaplashyapmiz. Ular ham aytishdiki, o'sha mashinaning katta kichkinaligiga qarab, agar misol uchun Damasli bo'ladigan bo'lsa, 9 ta 10 ta ham ketadi deyishdilar bo'ladi. Endi ozgina gabaritli kichkinaroq joylar nima mashinalarda joylashtirsa bo'ladi 5 tani ham. Ko'p yaqinlashib qoladi-da. 4 ta bemalol o'z mobil erkin bemalol turganda orasida distansiya ham ancha qoladi. Xuddi shunday. Xo'p, bunda hozir qarang, tigachi bilan birga sotilyaptimi yoki orqasini o'zimi? Yo'q, buni hozir biz faqatgina avtobusni o'zini sotyapmiz. Bitta nimamiz 20 ta bo'lgan. Yana zakaz qilgan, yana yetkazib beryapmiz. Xo'p, mana mana shu yerda yana bitta savol keladi. Bularni o'zi narxi qancha o'rtacha va misol uchun kimdir olmoqchi bo'lsa, zakaz bersa qanchadan keltirib beriladi? Bularni hozirgi kunda narxi 35 ming dollar. Dostavka muddati 50 kundan 60 kungacha yetkazib beramiz. 50 kundan 60 kungacha yetib keladi, o'zimiz sklavimizga yetib keladi. Xo'p, tushunarli. Bu yerda hozir adashmasam, bu tigach mijozlarning o'ziniki. Bu mijozning o'ziniki, Volvo bilan kelgan. O'zimizni TT bilan o'zi kelgan bu, birgalikda zakaz qilganmiz. Buni bir bitta mashina olib kelish kerak-ku. Birgalikda zakaz qilganmiz. TT buni tortib kelgan. TT mashinamiz. Bu TT mashinamizda ham o'zining mijozi bor. Buni ham o'z egasiga topshiramiz. Ya, buni alohida sotib olgan mijozi bor. Unga alohida topshiriladi. Hozir bularni yechish, keyin o'zligini tegachlariga ulash jarayonlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Polni o'shalarni. Bularni endi boshqaruvi qanaqa bo'ladi? Boshqarish, misol uchun mana tepasini pastga tushirish, ko'tarish, buni gidrolizki boshqaradi. O'zini knopkalari bor, o'zi pastga ko'rsatamiz, o'zi rычаглари bor o'zining. Ha, demak, pastda bor, ularni ham ko'rsatasiz. Ha, pastda rычаглари bor, o'zi polni ko'rsatib obzorni qilib o'tamiz. Bo'ldi, hozir pastga ham tushaylik chiqaring. Hop, mana hozir pastga ham tushib oldik. Endi buni balonlari haqida gapirib bersangiz, bu yerda adashmasam, buni arzaga balonlari 245 ga 70 19.5 bo'ladi. Buni ko'p katta balon ham qo'yib bo'lmaydi, chunki gabarit kattalashadi, balonlik kattalashadi. Keyin bu rusolda emas, padushkada bo'ladi. Bular padushkali. Padushkada bo'ladi. Padushkali, demak, xo'p, 4 ta bu yoqda, 4 ta nariyo tarafda 8 ta balon. Xuddi shunday. 2 ta zapaska baloni ham bor. 2 ta zapaska balon. 2 ta zapaska baloni ham bo'ladi. Xo'p, ana bu yerda ortiqcha hozir remont narsalari bo'ladi ana bu yerda. Bular, demak, adashmasam, o'sha mashina qo'ygandan keyin mashinani tortib qotirib qo'yishga. Xuddi shunday. Tarmoz nima bo'ladi? Troslari. O'zincha hozlari. Xo'p, bulari nima deydi? Bu rычаг shu bilan boshqariladi. 6 ta rычагimiz bilan polni shu ko'tarib tushirish, bu nimalari hammasi shu yerdan boshqariladi aka. Demak, birinchi navbatda adashmasam, unga tepaga yuklab olinadi. Xuddi shunday. Oldin tepasini tushirib turib, tepaga ortib olib, keyin mana
Orta tomonnikini ham men o'zim keyin pastini zaprovka qiladi, endi pastini to'ldiradi. Orqa tomonnikini ham qiziqardim. Mana evakuatorlarda o'zi tortib olib chiqadi, pastda mana tushadigan joyi bo'ladi, tushadi. Aha. Bunda ham xuddi shunaqami? Pastga tushadi, hozir adashmasam. O'zi aramday. Masalan, pastga 5 ta mashina nima qilmoqchi bo'lsangiz, yuklamoqchi bo'lsangiz, mana bu ichkaridan avtomatik o'sha nima kropka orqali silindr bilan tashqariga chiqadi bu bemalol. Mana nimalar bor? Ikkita nimasi o'zini chiqadi, ana bu ham chiqadi. Bera silindr o'rnatilgan. Yana bitta mashina qo'shimcha nima qilish uchun. Hozir endi buni ko'p uzun qilib nima qilinmaganki, chunki razvorot poworlarda ko'p katta gabaritdan qaytish qiyin bo'ladi. O'sha uchun o'zini ichiga tortib oladigan silindr bor. 5-inchi mashinani yuklash uchun buni chiqarib bemalol 5-inchini yuklasangiz ham mana shu yergacha keladi bemalol. 1.5 metr, 2 metr keladi. Narli mana o'zida yozib ham qo'ygan ekan 3 metr deb. 3 metrgacha chiqar ekan. Endi 3 metr qilsa bo'ladi, ko'p nima bo'ladi, ko'p uzun bo'ladi. Endi o'shangacha chiqadi, lekin unchalik 3 metrgacha chiqadi, lekin ungacha bormaydi o'zi aslida. Xo'p, hurmatli kuzatuvchilar, manipulyatorlarda esingizda bo'lsa, bitta bo'lgani uchun manipulyatorlarda tepaga chiqib boshqarish ham bor edi, yon tomonida ham bor edi. Bunda endi faqat yonini o'zida yoki demoqchi avtovishkalarda bilsangiz pulti ham bo'lardi. Bunda endi faqat orqasini o'zi alohida adzenni bo'lgani uchun buni misol uchun salonga yoki boshqa narsaga aloqasi yo'q, faqat trailerni o'zidan boshqariladi. Xo'p, bularda misol uchun rasxodi odatda tigatch o'ziga bog'liq bo'ladi. Shunday. Endi yuk bo'lganda bunda ham qanaqadir nimasi bo'ladimi rasxodiga? Endi bu hech narsa rasxod qilmaydi, bu faqatgina o'sha balonlarni nimasiga qaraydi. Yangi eskilikka. Boshqa bunga rasxod yo'q. Buni faqat shunda tegachi o'ziga ulanadi, tortib olib ketaveriladi. Buni endi qarang, bunda hozir o'zi T7 tegachda turibdi. Bu 2 mosli tegach. Shunday. Buni misol uchun treylerda 1 mosli ulasa ham bo'ladi, farqi yo'q. Bo'ladi. Ularda hozir mijozlarnikini ko'rdim, 1 mosli. U 1 moslik. U 1 moslik edi. Etmoqchi bo'lgan azimiz bunoqa mashina bo'lganligi uchun shu 2 moslikka zakaz bergan uchun shu mashinaga taqib kelganda biz buni. Men aytmoqchi bo'lganim 1 moslik bilan 2 moslikda o'zi tegashdi, uzunligida farqi bo'ladi. Mana mana bu narsasini ham uzunligi bor-ku. Shunga misol uchun kabinagacha taqalib qolib, tegib qolmaydimi? Yo'q, taqalmaydi. O'shanga qarab moslashtirilgan hammasini. Demak, hammasi moslashtirilgan. Hammasi inobatga olingan. Bo'ldi, bo'lmasam hozir buni uzib qo'yib bo'ldinglar, tayyor qilib. Bu bozuq nimalarni o'ziga o'zi hozir yechish jarayoni olib borilganda uni ham hozir ko'rib o'tamiz. Mana shu yerda bitta tushuntirish berib keting. Bu yoq tarafdan olinglar mana. Xo'p, bu yerda nechta narsa ulanadi? Tsepki. Bu yerda ikkita vozuq ulanadi. Nima bunga elektrik nimalar ulanadi? Zadni stop, поворотник, аваринка shunga ulanadi. Bu demak, kabinadan avarinka yoqqaningizda yoki tormoz bosganingizda buni faralariga o'zi o'sha avtomatikki ta'sir qiladi. Xuddi shunday ekan. Tushunarli. Bu demak, hamma ulanadigan pritseplarda shunaqa bo'ladimi? 3 tali bo'ladimi? 2 ta vozduq, bitta elektrikaniki bo'ladi. Tushunarli. Bo'lmasam, hozir endi mijozlarnikini ham bu rashitli vaki ana bu yuqoriga o'zi bog'lab qo'yilgan. Erta mijozimiz olib ketgandan keyin buni o'zlari xohlagan joyiga o'rnatib yo'qsa bu bak, bu bak aytyapsiz. Ha, yog' bilan ishlaydi-ku bu nimalari. Silindrlar yog' bilan ishlaydi-ku. Aha. Bu silindrlarimiz yog' bilan ishlaydi. Gidrolizki. Bu uchun yog' kelish uchun o'sha bakka yog' bo'lishi kerak. Uni qayoq tarafiga ulaydi uni. Xohlagan joyga ulaysa bo'ladi. O'zini o'rnlari bor. Masalan, nimadan tayga, yo yashikni oldiga, o'zini o'rtaga joylari bor. I plus oldinga ulasa ham bir joyga endi tak kim qanday xohlasa ulaydi. Bunda endi ichkarida qo'yiladigan mashinalarga xalaqit bermagan holatda buni bu joyga qotirib o'rnatsa bo'ladi. Xuddi shunday ekan. Bo'ldi, bo'lmasam hozir endi mijozlarni o'zligini, tegachligini ulab olib ketayotgan holatligini ham, ulanish jarayonlarini ham ko'rsatamiz ularni hammasini. Ko'rib turganingizdek, hurmatli kuzatuvchilar va obunachilar, hozir pritsepimizni, ya'ni avtovozimizni Yevro tegachga uladik. Bularga endi ishlariga omad va rivoj tilaymiz. Agar yana kimgadir shunaqa avtovozda treylerlar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda nomerlar qoldirilgan. Shu nomerlarga aloqaga chiqib, bemalol sotib olsanglar, xarid qilsanglar yoki buyurtma bersanglar bo'ladi. Salomat bo'lasizlar.